Agar de kechasi choyshab tagiga atir sovuni qo'yilsa nima bo'lishini bilasizmi? Bilmasangiz eshiting. Bu usul, ya'ni uxlashdan oldin choyshabingiz ostiga sovun qo'yib uxlashga yotsangiz, bu sizning sog'lig'ingiz uchun juda foydali natija beradi. Ayni vaqtda nima uchun shunday choyshab ostiga qo'yilgan sovunning sog'liqqa nima aloqasi bor degan savolga manaman degan shifokorlar ham hozircha javob izlab topisha olmagan. Odatda kechasi oyoqlarimizda kuzatiladigan talvasi sindromi bizni bezovta qilib, uyqumizning buzilishiga sabab bo'ladi. Uyqu buzilishi esa tanamizning yaxshi orom olmasligiga sabab bo'ladi va bu o'z navbatida inson nerv sistemasi buzilishi, yurak-qon tomir kasalliklarining rivojlanishiga olib keladi. Oyoqlarimizda kuzatiladigan talvasi holati tanamizda diskomfortlikni va oyoqlarimizda noxush og'riqlarga kuchli sezgilar paydo bo'lishiga olib keladi. Ko'pincha organizmdagi suv elektrolit almashinuv buzilishidan, ya'ni suvsizlanishdan kelib chiqadi. Bu suvsizlanishning kelib chiqishiga esa quyidagi bir necha omillar sabab bo'ladi. Saunada, hammom qabul qilganimizda, ayrim dori ta'sirlarida, homiladorlikda, buyrak yetishmovchiligida, qandli diabet kasalligida va spirtli ichimlik qabul qilganimizda, biz hozir sizlarga kechasi oyoqlarimizda kuzatiladigan talvasa sindromiga qarshi qadim zamonlardan buyon qo'llanilib kelgan ajoyib oddiy va juda samarali usul haqida aytib o'tamiz. Buning uchun bir bo'lak atir sovunni olib, choyshab tagiga qo'yishingizning o'zi kifoya. Bu amalni mutaxassislar 42% talvasa sindromi bezovta qilayotgan odamlarda sinov tariqasida qo'llab ko'rishgan. Natijasi juda samarali chiqqan. Natijalardan esa shifokorlarning o'zlari ham shunchaki hayratda qolishgan. Chunki bemorlar bu usulda davolash bilan kasalliklardan 100% xalos bo'lishgan. Shifokorlar hozirgi kunga qadar bu usulning ijobiy tomonini tushuntira olishmagan. Ayrim mutaxassislar atir sovuni tarkibida juda ko'p miqdorda magniy saqlaydi va bu jarayon inson organizmidagi magniy tanqisligining o'rnini bossa olgani uchun deya bu jarayonga izoh berishgan bo'lishsa ham, bu aniq fakt emas. Chunki yana bir boshqa guruh shifokorlar bu vaziyatni atir sovuni mushaklarni bo'shashtirib va mushaklarda spazm kelib chiqishiga yo'l qo'ymaydi va oyoqlarda talvasa sindromi kelib chiqishini to'xtatadi deya izohlashgan. Ayniqsa lavandali atir sovuni juda ham foydalidir.